Assalomualaikum avtozavod obunachilar. Hozir bugungi videomiz 31 10 Zachik deb aytiladi ekan. Zachik 2.4 motori ishlangan, motori 2.4 deydi. Ochadi hozir ko'rasizlar. Motor qanday edi buning? Chrysler motor. Chrysler motor deydi. O'zing radnoy motormas, ha? Radnoy motor. Radnoy motor deyapti. Yaxshi motorda. Remontlanib, net Miami'da garantiya deb aytilmoqda. Bir kıltaka maşın. Vallahi keçek ballar zakonli. Çürgen 312 mil tuttu. Çok kısa saniyada. Kim pirsip sürümen diye bölgeler ketet on maşin. 30 milyondan kilişlemen de atır. Yani neler işlep tuttu beyaz padyonlukları. Klinik kontrollar ham var. Klinik kontrollar var ekan dostlar. Lüks kanser 2003 yil. Zapaskı balları, metal yüklük ekan. Çirik mirik işsiz yok dostlar. Perseptus sürüyse ketoresi ölüp ketadi. Kim shunday mashina izlaydigan bo'lsa, xabarlashsa 90dan 420 nol 35 raqami Telegram WhatsApp bor. Bemalol aloqa chiqib, shu mashinadan ma'lumot olsangiz bo'ladi. Telegram WhatsApp bor. Kim kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lasizlar, mana like bosib. Shunda mashina olaman deganingizga yeb qo'ysa, YouTube'da moy yemidi. Javob ustamas aytsa, tekshirtirib olasiz. Barter avtokredit bor, bag'asi 30 milliondan qaytarilib kelishdi. Bilaverasiz. Kelish berasizlarmi? Havo kelsa beraman. Bo'ldi. Mashina kimniki? Bunaqasilar. Ha, bo'ldi. Twitterda shu nimaga shu bilan bog'lansa.